Assalomu alaykum hurmatli Chorva House obunachilari. Bugungi sana 24-avgust haftaning payshanba kuni sotiladigan 2 dona buqachamiz bor. Bularni zotiga keladigan bo'lsak, men bu otasi simental ekan bularni. Onasi rossiyskiy ekan. Onasi rossiyskiy, otasi simental. Ustiga to'yganmiz hali 2 kilo ham. Shoxlargacha kuydirib qo'yilgan. Manzilimiz Toshkent shahar Yunusobod tumani, Shovga degan xonadonlardan video obzor chiqaryapmiz. Hurmatli obunachilar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, layklarni bosib, kommentariyada o'z fikrlarini qoldirasizlar. Narxni ovozini xudo xolis kelishtirgan holatda gapirar ekamiz. Qani video rolikni boshlaymiz. Bular aka necha oylik salonik? Mana 2.5 oylik. 2.5 oylik, ha? 45. Ana 41 raqamligi 3 oylik. Bunisi 3 oylik, ha? Lekin bular asgan sutni ichyapti. Ichyapti. Ha, kepi ham yeyapti, beti ham yeyapti. Tumshug'i oq. Semital tumshug'idan, hurmatli obunachilar, otasi semital, onasi rossiyskiy sigiri bolasi. Ya'ni galishdan palishdan emas, deb yo'q, oyoqlarini ham qo'llarini oladi. Chu. Ortalari ham zo'r keluvdi, turburchi. Turburchi. Mana. Egzegan o'xshaydi, mamut qoptalar. Bularga necha pul so'rayapsiz? Shu bittasiga 6 million. Kami bor. Kami bor. Kichkinasigacha 5.5. Kami bor. Buni ham kami bor. Lekin orqalarimda qarindaqa ragatga payjat kelmas. Mana. Kichkuchi. Kelib tekshirib, sinab olinglar, xudo xolasi. Bemalol kelib ko'rib olasiz. Ichlari o'tmagan, yaxshi. Zakoni. 2.5 oyligi 3 oylik dedilarmi narigini? Shunda? Narigisi 3 oylikdan o'tgan. Namus kermaydi. Zotga agar boqaman deb yoki bo'rtoq qilichligiga boqaman desanglar, bilan sementali qoni bor. Bemalol go'sh yo'nalishdagi buqa bo'lib chiqadi. Telefon raqamlarimiz 98lik bilan 077 57 57 raqamiga, 88lik bilan 657 57 57 raqamiga aloqa chiqarasizlar, hurmatli obunachilar. Ya'ni 3 nomerimiz 88lik bilan 487 54.5 55 raqamiga Telegramimiz shu nomerda bor. Dastlabki xizmatlar shogidagi qatta-qatta. Erkin postida. Ha. Mana vohada zakaz qilishsa İpadromgacha, voha tarafdagilar, o'sha mashinasigacha. Qo'yloqga, anaqa vodiy tarafdan nabodo shixoz chiqib qoladigan bo'lsa, qo'yloq pitagacha, mashinasigacha dastlabki xizmatlar bepul. Mana. Bu yog'i Parkent o'zimizdan, bu yog'i Yangiyo'lgacha? Yo, Erkin postgacha. Erkin post? Ha. A Bo'zsuvgacha-da? Bo'zsuvgacha. Mana o'rtoqlar. Lekin kuchli darazi bor. Prosta uzumzoriga yoki dalaziga tashab qo'yaman, qora qilib deganlarga tavsiya beramiz, yutqizmaysizlar. Ana o'zimizni jaydar sigirlarga ham qo'shsa bo'ladi bular. Bir oy nari borsa, mana kattasini bir 10-15 kun sutini berib qo'ysanglar, go'shtli bo'ladi ular. Keloyat to'qol shoxlab kuydirmaymiz. Bizning manzilimiz Toshkent viloyati. Toshkent shahar Yunusobod tumani. Shovga degan xonadonlardan video obzor chiqaryapmiz. Hurmatli obunachilar, xudo xolisa mana tiyirg'iz ko'rsatamiz, shu bilan videolarni yakunlaymiz. Ikkita nomerimizda Telegram bor. 88lik bilan 4.5, 88lik bilan 487 4.5 ga. 88lik bilan 657 57 57 raqamlarda. Orqasini qarab qo'y. Uchalasida, ikkalasida ham Telegramlarimiz bor o'rtoqlar.